Keldi yuqoriga Nortuya. Keldi yuqoriga, qani Ixtiyor polvon mahkammi? Tayson polvon mahkammi? Halol. Navbatdagi 9-marosimlar borish bir televizor, bir gilam, 1 million so'm, qaytish yana tuya. Yuqori marramizga Samarqand bayrog'i mashhur polvonimiz Ixtiyor polvon, Tayson polvon omon bo'lsin. Bir yigit Zaynin aka Xorib Zayni Shipirning Maroqand nomlari bilan Nortuyaga qarsay bormi? Qarsaylar! Tayson polvon, bir yigit katta tadbirkor, mashhur duoz Zaynin aka Xorib Zayni Shipirning Eldorjon Elbiy xojakalarimizning Maroqand nomlari bilan Tayson polvon yuqori marramizga Nortuyaga Samarqand Jomboy sement zavod rahbari, Urigit Shibir zavod rahbari, ana tadbirkor Otvoz Zaynin aka Xorib Zayni Shibirning Maroqand nomlari bilan Tayson polvon yuqori marramizga Nortuyaga tashladi.